Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar Tech Uz kanalidasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsimizda Zelenniy maskadan qanday foydalanishni o'rganamiz. Undan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling, videolarni o'tkazmasdan ko'rishga harakat qiling, chunki har joyda men kerakli ma'lumotlarni aytib o'taman. Agar videoni o'tkazadigan bo'lsangiz, ushbu ma'lumotlarni eshitmay qolasizda, keyin Photoshopda ishlaganingizda ozgina noqulayliklar yuzaga kelsa agar yaxshi o'rgatolmabdi degan gaplar qilishingiz mumkin. Shuning uchun videoni o'tkazmasdan boshidan oxirigacha ko'ramiz, diqqat e'tibor bilan. Bu ham boshlaymiz. Videolayn bo'limiga o'tamizda, bu yerdan videolayn maskani tanlaymiz. Agar sizda sloylar o'ynasa, bir qancha sloylar bilan ishlayotgan vaqtingizda qaysi rasmni ishlamoqchi bo'lsangiz, rasm ustida o'sha sloyni ustida bir marta bosamiz. Bu yerda hozircha ham bitta sloy. Keling, bo'lmasam ishga tushamiz. Videolayn maskani bosamiz. Boskamizda mana shuni nastroykasini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Lupa orqali bizda yaqinlashtirish, uzoqlashtirish bor. Yuqorida plus minus, ya'ni plus bosadigan bo'lsak, yaqinlashtirsa bo'ladi. Bu qo'lcha yordamida kerakli joylarda rasmni surtsak bo'ladi. Mana shunday vaziyatlarda ham ishlasak bo'ladi. Minusni tanlab olgina rasmni uzoqlashtiramiz. Mana do'stlar, endi ushbu instrumentimizdan bizga kerakli joyni belgilash mumkin bo'ladi. Ustiga bosib odamni ustiga yuruzadigan bo'lsa, agar mana shunday belgilash usuli ham bor bizda. Ozgina yaqinlashtiramiz. Aniq ishlashimiz uchun lupa bilan salgina yaqinlashtirib olamizda instrumentimizni ozgina kichiklashtiramiz. Agar sizda katta bo'lsa, manda ham kichik turibdiki, mana shunday holatda aniq ishlaydi bu ushbu instrumentimiz. Mana do'stlar, keling ochkini yuruzamiz. Aniq ishlash uchun boya aytib o'tganimdek instrumentni baholaymiz, foydalanamiz. Bu bo'lsa OK tugmasini bosamiz. Yo'q do'stlar, shoshmay turing, bu yerda radius ham bor. Ushbu radiusdan belgilash davomida shaffof ko'rinishda ham kesib olishimiz mumkin bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, bulardan ko'p ishlatmaymiz, oz-oz ishlatamiz. Sizga ma'lum yo ma'lum noma'lum ko'rinishi ham mumkin, lekin bu ishlaydi. OK tugmasini bosganimizda mana shunday kesishni ham ko'rib chiqsak bo'ladi do'stlar. Mana endi buni misol uchun rangini o'zgartirsa bo'ladi, yoki bo'lmasam boshqa ish qilsa bo'ladi. Keling, ekspozitsiyasi bilan ozgina qoraytiramiz, yoki bo'lmasam yorqinroq qilishimiz mumkin. Faqatgina belgilagan joyimizda xolos. Mana do'stlar, endi e'tibor bering. Endi buni svetovoy nashimizdan foydalanamiz, ya'ni rangini o'zgartirsa bo'ladi mana bunday ko'rinishda. Buni ustiga bir marta bosamiz, Ctrl Z. Endi rang beramiz, yoki bo'lmasa mana bunday holatda rangni o'zgartirsa bo'ladi. Faqatgina bu rasm emas, o'zingiz dubl rasm ishlasangiz bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, Videolayn maskadan qanday foydalanishni ko'rib chiqdik ushbu video darsligimizda. Bizlarda buguncha shular edi, keyingi darslarda ko'rishguncha.